Hafifi kor kulun tokatı. Abi ama o işi prezgime yükürttü mü? Dinleyelim çikolatayla ilgili. Yeeeer! Selam dostlar, sizler bilan o'tirib bugun yap yangi ajoyib qiziqarli quvroq bir open case, haqiqiy open case. Bu YouTube'siga emas, mehnat qilib peshona teri bilan yig'ilgan open case videoyimizga xush kelibsizlar do'stlarim. Demak do'stlar, sizlar bilan bugun obunachilarimizni yig'ilgan case'larini birgalikda ochamiz. 2 ta account bor do'stlar. Yangilik qilyapmiz. Qanaqa desanglar, eng kamida 500 ta case yiqqan odamga open case'larini qilib beramiz va chiqqan har bitta legendarni kiyimga yoki nimadir narsaga 63 sudan beramiz. Bitta legendariga Mifitski chiqsa 325 sudan beramiz. Agarda Lednik chiqsa 663 sudan beramiz. Bunda bo'ladi. Xullas do'stlar, ko'p gapirmasdan open case'imizga o'tamiz. Yakshanba kuniga sizlarga shunaqa qiziqarliroq kontent qilib degan maqsadda, demak, birinchi bo'lib eng past nimadan, mana past tabaqadan deydi-ku. Arujada endi bu har holda. Buni ham propustit bilan ochaveramiz agar. Vaqt cho'zmaymiz. Chunki hali oldinda ikkinchi akkauntimiz ham bor der ekan. Je, ikkita boshli ketma-ket tushdi. Yana reski yozib qo'yaman. 2500 bratimizga 183 bo'ldi je. Legendarni beravergani yaxshi. Ikkita bosh tushdi hozir. Yana bitta gap yo'q. Yana 63 yozamiz. Hali klassik keslarimiz oldinda. Klassik kesni oldinda. Uji brat yana bitta legendarni juda zo'r 300'imiz üç işle buldu da brad. Ama yara bitti legendari. Vahşi çötki gap yok. Bana silege 363'i buldu da brad. Yonlar kısabla durun ben. Tohtama sen de yanda yana bitti. Yana bitti. Ve yana bitti. Dostlar sileyem. Yıkıp koyayım bu sileye. Benim el ol. Müracaat kılıçıyla. Bu. Vahşim. Çötki bu lada. Eğer lidmi çıkıp olsa. Karl brad çötteydi de brad. Zam. Videoda. Salam aleyhine madem. Taktikalar bo'lsa siz ham abamiga o'xshab taktikalarni ayting, brat. Bahrom aka taktikalarini ko'raylik. Ushbu taktikani qilmadiganmiz hali. Klassikka saqlaganmiz biz. Hamma taktikalarimizni klassikiga saqlab qo'yganmiz. Hozir nima qilamiz? Ya bu 100 yo'q u. Deyshada, lekin men hech qatta foizini oshganini ko'ra, hatto bu legendarni berib turay. Do'stlar, bitta chiqib ketdi, boshqa qatdan kirmasak, bu 160 ta qoldi. 30 tani o'zi ochib olamiz, lekin hali bitta legendarnidan ham daray yo'q. Faqat premium kesdan oldik, legendarlar. Faqat premium kesdan oldik. Bayan taktikalar. Ochilmagan taktikalari qolib ketdi. Yes! Yaxshi, yomon emas. Yaxshi, yana 63 sup plus qilib qo'yamiz. Demak, propustitda ham ish bor degan joyda yo'q. Yo'q. Do'stlar, do'stlar, hali oldinda yana bitta akkauntimiz bor. Bundan ham ko'proq kesi bor bu akkaunt. 300 tadan oshiq kesi bor. Uni ham hali kirib ochishimiz kerak, ulgurishimiz kerak. Ko'p yerga tegay deganda propustit bo'ladi. Lednik ber bizga. Bitta lednik ko'raylik, kuchik bo'l. Ye, legendarni berdi. Do'stlar. Qanaqadir taktikalar bo'lsa sizlar ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Bundan keyingi kesda agar kes yiqqan bo'lsanglar ham albatta yozasizlar Telegramda. Adashib qolmanglar. O'zim ovoz jo'nataman, keyin akkauntni beringlar. Bungacha berib yurmanglar. Ya'ni mashinaliklar ko'payib ketsa, aldan uxlab menga kes izi bering, boshqa degan odamlarga ishonmanglar. Xullas, do'stlarim. Lednik chiqmasam, Lednik chiqadi. Lekin shuncha taktikaga do'stlarim, 50 ta qoldi. 50 ta qoldi. Men oxiriga bitta taktika olib qo'yganman, lekin oxiriga olib qo'yganman o taktikani. Voy. Bir. Bersen-chi. 10 ta qoldimi? 10 ta qoldi. Hozir men akalar hech kim qilmagan jinni taktikani qo'llayman, hozir. Mana shuni ham bermasa, lekin a few moments later. Mashka akalar mana. Qor, haqiqiy qor. Qo'lim sovqatib ketdi. Ishga da bosaman hozir. Chiqish kerak. Oy, qani ishga ham qayoqqa yo'qotib qo'ydim. Ha. Bo'ldi. Xullas, qor bilan bosyapman akalar. Yeyman buni. Qor bilan bosyapman. Shunda ham chiqmasa lekin. Yes! Xullas do'stlar, bu akkauntimizda garab ketishga ozgina qopdi. 100'ga açıp göreyim. Lednik düşmeyen yahu olmayı. Yani yığın dalışı. Bakı olası. Bu sefer gizli tamamen yemeyen bu. Kengi sefer gizli albette siz gelin. Bak ne makalı bozuyam. Anaka taktikalarını kolla bozuyam çıkaramız. Ve kurtuluyen dedi 800'den aşırı.
Yok, 800 emas, 600'dan ko'proq. 660 shunaqa tushdi adashmasam. 300 so'm sovg'a bo'ldi. Xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Ko'rib turganingiz, biz qo'ldan kelgan hamma taktikalarni qilib ko'rdik, lekin omad kelmay qoldi ozgina. Keyingi akkauntga o'tamiz. Let's go. Yo'q, Emiko keldilar. Bo'ldi. Boshlaymiz. Salomatmi bobolar, momolar? Alyo, nima gap, tinchmi? Nima gap, ne bir tinchmi deydi. Ha, qanday sezonmisan? Nima gap, ne buzdimmi deyin, buzdimmi bir narsani? Yo, zo'r, zo'r, vaqtda keldik, siqib turgandik. Opik kesimizga o'taman, sizlar hamma taktikalarni maksimal darajada lednik uchun asrab qo'yinglar. Bayam shunaqa bo'ldi. 100 cc ham boranga 100 cc yetib qolmasin-da ozginadan keyin e'tibor berib turinglar shunga. Men xayolim joyida emas, men shaklat qo'yaman. Qar. Ya Alloh. Qar. Legendar ne bersin? Liboy bitta legendar. 60 cc bor birodar. Avoma avoma tamlim kesibdi-ku, ha? Avam, yana ana. Qara legendar 60 cc yozib qo'yamiz bitta. Yo'q. Bo'ldi. Xo'p, endi premium case-ga o'tamiz do'stlarim. Birinchi 5 tani yo'qotib olaylikmi yo? 3 4 5 Propustik, op tashlaymi? Okey, ikkisi basing bo'ldi. İkisi basing. O'zimizdan taktika. O'zimiz taktika. Bitta bosaman, admin qilaman, 100 ga kiraman, admin qilaman, 10 tadan bosaman keldi. Kendarni keldi do'stlar. Qafalar. Lekin yashilga o'xshaydimi bilmadim lekin. Siz eng zo'r taktikani klassik javob qo'ying der ekan, bitta keldi legendarni. Yara bitti ki. 120 cc plus qo'yamiz. 120 cc. Xo'sh, xo'sh, yana taktika. Davom etamiz, davom etamiz. Nima qiling? Aytinglar, tez-tez. Aboma o'zi 120 cc yutdimi? Bu bola 180 cc yutdi o'zi. Yo, men taktika menda. Ha, ayting. Taktika ayting. Tez ayting. Taktika, shu ustiga bosing. Bosdim. Ha? Shuni tushiramiz endi. Davay bosing endi, oching. Shuni tushiramiz. Bostik berdi. Ketdi. Agar qurol chiqsa 225 cc qo'shib yuboramiz. Voy, bu qurol aytmadim men. Bu qurol nima sen? Kuchaytiriladigan. La ti krisa. Nu bu ham 60 cc, bu ham 60 cc, yo'qmi? 60 cc. Bu ham 60 cc yetdi akalar. Taktika. Hop. 180 cc. X qil. X qildim. X qil. Xo'p, pastroqqa tushdim. Nimalar bor edi? Tushdim. Krossovkaga bosganda krossovka qana? Krossovka, krossovka, krossovka bor mana, krossovkaga bosdim. Mana bos. Endi yana serebroga bos. Serebro qana, serebroga bosdim. Yutdi serebro. Biz boy, boymiz biz. Yutdi serebroga bos. TV-ga chiq endi. Chiqdim. TV-ga chiq. Chiq, endi ana arujaga bos. Bosdim. Uchanniga. Bosdim. 10 talini bosdim. Bosdim. 10 talini bosdim. Berdi. Berdi do'stlar. Davay, mana shu ustiga beradi. Xudo xolasa, mana shuni usta bitta oruja beradi, pulemyot beradi. 7-chisi, mana shuni chiqadi. Zo'r chiqdi. O'zimiz taktika. Bosaman, admin qilaman, 100 cga bosaman, lekin taktika doim ham ish beradimi, yo'q bilmayman, lekin bosib ko'raveramiz. Ya, har doim tegmayman, qo'limni tekizmayman. Umiko, shunaqa fidoiy inson ko'rganmiz, qarang, men qor topib keldim. Qor topib kelib, ledni chiqsin deb qor bilan bosdim. Lekin chiqmadi. Endi buni sizga chiqaramiz. Buni sizga hamma taktikalar, bu akkaunt uchun saqlab qo'ygandik. Mana ko'rganingizdek, taktikchi insonlar keldi, Pama keldi, Umiko keldi, Warrior sog'a keldilar. Vaqti barakali bo'lib ketdi. 30 onamiz qoldi. Tez-tez ochaveramiz buni. Buni ochamiz, undan oladigan hissamiz menimcha. Obollik der ekan yana bitta bola ekan. Mana 60 cc tez plus qilamiz. Hozir bu bola 300 cc yutib qo'ydi. Yana bitta legendarni bilan klassik kesimiz qana. Klassik kesga o'tam. 10 tali ochaman reski. Va beradi. Shunaqami? Lednik kutib olishga tayyormisizlar? Qarsilar bilan kutib olamiz. Tayyor bo'lib turinglar. Lednik tushdi deganda tushmadi. Bu taktikamiz bor. O'zimiz taktikani qilib ko'rish kerak. O'zimiz taktika bilan bitta ochamiz va lednik marhamat qo'limizga ber. Lednik ber qo'limizga, biz ketamiz. Bo'ldi. Ko'p ko'p kes ochib yubordingiz. Juda ko'p. Video uzayib ketdi, bo'ldi. Ya, bu o'zimizdan taktika kesga unchalik o'xshamaydi-da. Men bitta-bittani ochib yubormoqchiman. Mana shundan, mana shundanmi ke hamma narsa deb o'tiraman.
Ha, tamam, ayting. Taktik ayting. Hani lednikka qo'ygan yuraklarni olib tashlaydi, tushmaydi. Shams ko'taradi dedi, ko'tarmaydi. Boshqa narsaga qo'yib qo'yinglar. Bundan oldingida lekin Mefitskiyda turgan. To'g'ri, farqi yo'q uni. Yo, to'xtang, hozir 9 ta ochsa bo'ldi-ku, 30 ta bo'lib ketar, balki yana oshib. O'shada, balki berib yuborardi. Yo'q, o'tib ko'ringlar-chi, qani. Ochib ko'raylik. Bilmamaydi tog'a, chunki u shans orttiraveradi. Manda lekin eslasangiz bitta qaysidir RP yangilangan kuni ochganda berib yuborgan. Birinchi o'ntalikda. Legendarni beri qatyapti, noinsof. Yo, bir 10 tadan keyin beradi, qarab turing, 10 ta. Yana 10 tadan keyinmi? Bo'ldi. Yo, ha, 10 100 tadan keyin, ya'ni. Ha. Yaxshi, mana legendarni bitta kiyim oldik, reski 60 plus qilib qo'yaman bratga. 360 USD bo'ldi hozir. Ofis summamiz. Lekin bir tomoni bor, haftalik materiallarni olib ham to'rinchilik qilib olsa bo'ladi, brat. Az biz unga bir nimalar qilib beramiz, brat. Xavotir etsa qani, sizga chiroyli bo'lsa beramiz. Menga 8000 birib qarz berdinglar, sen YouTube raket qo'ravoramiz. Men letingimni ham to'tli qilaylik. Kletko bilan ketdi, tog'a. Taktika aytinglar, taktika aytinglar, bo'lmayapti. Qanaqa bo'sh ochish bo'lmaydi, bolalar. Taktika aytinglar. Letning Shopdan kiring. Shopdan kirsa bo'ladimi o'zi? Arujaga kiring, bo'ladi, arujaga o'tib kiring. Arujaga qana aruja bo'ldi? Arujaga kiramiz, lednikka kiramiz. Lednik qatdaydi. Ha. Yo'q, o'zi mana kirsa bo'lardi, o'zi adashmanglar. Bunomida yo'q, bu ana uni harakatiniki. Yo'q, ikkisini bosing. Ikkisini bosdim. Ha, nargisida o'rtasidan kiring. O'zi mana shundan kiriladi-yu. Yashidi bosh kirdi. Yashidi bosh. Farqi yo'q. Bo'l, hop. Yo. O'tira qara. 13 ta bitta Leo bos. 13 ta bitta. 13 ta bitta. Prop. Qo'raman. 1 2 3. Ye, bitta. Reski bitta 60 plus qo'yamiz. Nechtaga keluvdik? 4 ta. Bo'ldi, boshidan ochaman mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ye. Yaxshi. 6. Yana boshdan 13 tagacha ketaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 13 tadan keyin 10 talik. Let's go. 5 propulsit yana bitta. Qara, ana shunda keladi. Adam oxlaqi men oddiy qaryaku. Agressiya bo'lish kerak, agressiya. Tayyor turinglar. 3-chisiga kelganda baqiramiz. Qaranglar, propulsit bosdim. Men taktikam. Siz taktikangiz qanaqa edi? Shu lednikka bosasiz. Ha, lednikka o'ziga bosamiz. Qani lednik o'zi. Qarang, ana yana bitta bunaqa to'lishi qoldi yurakni, ko'rdingizmi? Ha, bitta qoldi. Ha, shu to'lgandan keyin bosgansang lednik tushadi. Bosingchi endi? 10 talik. Bo'ldi, bosdim. Yo'qmi? Aloqasi yo'q taktikada bo'ldi, lekin. Umidda bu 5 yillik taktikasi. Sharma nima qildi-ku? Muhim g'alib go'zalligi. Ket. Ye. Bo'lmayapti, nimaga lednik bermaydi? Bizga bitta lednik ber. Qiyinmi shunchalik? Sanda ko'p 100 yillikmi? Bitta 100 yillikdan bosib o'rayman. Ayamayman, lekin 18 yillik bosib o'raychi. Chaq deb chiqib kelsam bermadi. Mana shu ko'zoyingizga toqtiraman umid ko'l lekin. Yo'q. Ko'zoyingiz. E bu ko'p yusiga tushadi-da. Litnik. Yusiga otib tushishi kerak. Yusiga ochsam, yusiga ochdik, tushmadi. 25 ta qoldi. Yaxshi. Qarang, o'zimni taktikamni qilaman hozir. Yana bitta 10 ta ochaydi. Endi bittali ochaydi, qarab turing. To'xtang, ey, to'xtang. Ha, gapiring. X-ning, vobshet X-ning lobbiga chiqing. X-ning, lobbiga chiqdim.
Vektor taqing, vektor. Full vektor. Skin ya o'qda sen. Brat, o'zing bu yoqni to'g'rilab olasan. Men qo'limdan kelgan harakatlarni qilyapman. Hop. Yash kiraman. Qarab turinglar, 10 tani mana taktika ustiga taktika deydi-ku. Qaranglar. Muz bilan bos. Qo'l bo'ldi. Muz bilan bosaman, ledmik chiqadi, akalar qarab turinglar. Qo'qimni ham chiqmadi-yu, bor. Qo'ldan. Propulsiv yo'q qo'ring. Yurak to'ldi, yurak. Yurak to'ldi. Endi chiqish kerak. Endi shansi ortish kerak. Endi lednikimiz chiqish kerak. Yurakchamiz to'ldi, do'stlarim. 300 dan ko'p yashiq ochamiz. Noinsof, bersang-chi. Vay, man buni. Karel. Karel berdi. 3 ta bittali, 1 ta 10 tali ochib ko'rmoqchiman. O'zim taktika qilaman. 8 ta oching, 8 ta. 8 ta emas, 3 ta ochmoqchiman. Bugun ber. Erish kerak, nimaga bermayapti? Ey. 5 ta ochaman. Ke, 70 ta qolganda tog'an aytgan ishlarni qilaylikmi? Olib tashayman uni. Lenni olib tashayman. Yo, turursinmi? Turursan, o'zi. Turib ketib qoldi. Ana deb olsang. Nimani? Nanchun. U befoyda da u. Yo, yo, bosmang. Bosma, tema. Boshda olib tashlaganingda bo'lardi, endi o'zi olib tashlasa bo'lmaydi. Propuschik yo'qmi bo'lsang? O'chiring. Ha, boshida endi. Men shuncha odamdan bitta lednik chiqaradigan taktika chiqmasa endi. Abama sharmanda bo'ldi. To'xtanglar, hamma chim. Voy, onaning nimaga? Chiqqan vektor yana chiqdi. To'xtanglar. Klovndan bitta taktika eshitaylik. Klovn keldi. Hech kim bilmadi, lekin men bildim. Taktika yo'q. Taktika yo'q. 5 taktika ochamiz. Va lednik chiqaramiz. U taktikani ertalabdan beri ko'rdish. Propulsivni bosmang. Ha, bosmadim. Qo'yib oldim. Lekin agar lednik bersa, hozir yo, bitta Ananga kirib chiqing. Nima qilib ko'ray? Bitta 3-ta to'xtamasdan bo'lsa-chi. Nechta qoldi o'zi? 20 ta qoldi. Hammasini bittalikdan ochaym. 20 ta qoldi, hammasini bittalik ochamiz do'stlar, ketdik. Yaxshi, bitta legendarni 63 plus qilib qo'yishim kerak. Uje brat 540 YouTube bo'ldilar. Siz o'tib ketib qolmay aytib turinglar. Ah! Bo'pti, o'y ustiga boshdi. Yomon edi. Lekin bu to'ldi. Bu nimaga chiqargan o'zi? Nimaga qo'ygan buni bilmaymiz. Bosdim, u bossangiz o'zgartirasizmi yo'qmi deydi. Tushunyapsizmi? O'zgartirasizmi yo nima qilasiz? To'rga tushib qoladi deyapti. Befoyda. Turursin. O'tirursin, balki bittalik yashiqli yiqqan paytda. Tanisi bor. Lednik chiqara olmaganligim uchun mana brat. Brat, menimcha bugun kirmasa ham kerak, uch kech bo'ldi, ertaga kirsa kerak. Bilmadim. 1400 qanchadir USC bo'ldi va o'shaning ichidan men bitta material olib qo'yaman brat. Baribir material kerak bo'ladi. Ertaga ham bitta material olsalar. Keling, men bunaqa qilaman bo'lmasa. Hop. Bitta material yetadigan qilib qo'yaman. Brat, 3-chi level qilib mana yana bitta material. Keyinchalik keyingi anaqalarda Xudo xolisa mana yana USC tashab qo'ydim. Oz tushadi. Hop, 2-ta materialga bemalol yetadigan pullari bor. 2 hafta kutib, yana 2-ta material. Ertaga 1 hafta kutadilar. Ertaga dushanba kuni yana bittani oladilar. Biz buni shanba kuniga chiqaramiz. 3-chi level qilarlar, undan keyin yana bitta material olsalar, 4-chi levelga qarab yo'l olgan bo'larlar, Xudo xolisa. Xullas do'stlar, video sizga yoqdi degan umiddaman. Like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa kelishlarni yig'ib qo'ygan bo'lsanglar, bilaman, bu opik kelsadan keyin bergilar kelmaydi. Ya, mana bergim kelyapti lekin. Anaqada akkaunt omatiga bog'liqda, sen omadingga bog'liqmas. Albatta. Endi bu omad to'g'ri, faqat mana omadimmi yo boshqami bilmayman, lekin bugun omadimiz kelmadi rostdan. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammalarga kattakon rahmat. Bye bye.